Yana bir bor assalomu alaykum deymiz hurmatli teletomoshabinlar. Katta xush xabar bilan biz yana siz teletomoshabinlar bilan yuzlashyapmiz. Xabaringiz bor, Hindistonning Chennai shahrida mezbonlik qilgan Butunjahon shaxmat olimpiadasi O'zbekiston terma jamoasi a'zolarining g'alabasi bilan yakun topdi. Muborak bo'lsin deymiz. Ayni paytda Chennai shahrida bo'lib turgan hamkasbimiz Dilobar Yoqubova to'g'ridan-to'g'ri efir orqali biz bilan bog'lanishga tayyor turibdilar. Demak, Dilobar marhamat, g'alaba muborak bo'lsin. So'nggi tafsilotlarni yetkazishingiz mumkin. It's really helpful for us to get the mark because this academy, it was awarded from the Chennai shahrida xush xabar. Bugun O'zbekiston terma jamoasi Butunjahon shaxmat olimpiadasida chempion bo'ldi, g'oliblikni qo'lga kiritdi va ayni daqiqalarda mana chempionlarimiz ishtirokida ommaviy axborot vositalari vakillari uchun brifing tashkil etildi va meni yonimda O'zbekiston shaxmat federatsiyasi prezidenti Alisher Sadullayev. Yutuqlar muborak bo'lsin. Tabriklayman, butun O'zbekistonni tabriklaymiz. Bu juda ham katta g'alaba bo'ldi. To'g'risini aytsam, O'zbekiston tarixida birinchi marta 1992-yilda biz Manilada 2-chi o'rinni olgan edik. Hozir mana O'zbekiston butun dunyoga o'zining intellektini, qudratini Men o'ylaymanki, bu g'alaba butun xalqimizga mustaqillik bayrami oldidan butun yer yuziga, mamlakatlarga O'zbekiston intellekti, kuchi, salohiyatini ko'rsatyapti. Men butun O'zbekistonni mana shu g'alaba bilan tabriklaymiz. Butun jamoamiz, biz biror marta yutqizmadik olimpiadada. Hozirgi yagona jamoa, komanda sifatida biz yutqizmadik. Men o'ylaymanki, O'zbekiston 2026-yil bo'ladigan olimpiadaga bundan ham kuchliroq tayyorgarlik ko'rish uchun baza yaratildi. Prezidentimiz bizga berayotgan e'tibori hamma ko'rib, hamma eshitib xursand bo'lyapti, hayron bo'lyapti. Ayniqsa Hindiston bu 3ta jamoa bilan o'ynadi Hindiston. Ham mezbon ular. Bu Chennai shaxmat olamini poytaxti, lekin O'zbekiston hech qanaqa yo'l topa olmadi. Hech qanaqasiga topa olmadi. Bu nimadan dalolat? Bizning yurtimizdagi O'zbekistondagi hamma insonlarimizni duo bilan qo'llab-quvvatlab turgani. Mana ishonchim komil, hamma hozir butun televideniya orqali, ijtimoiy tarmoqlar orqali mana shu qahramonlarimiz butun millatni birlashtirib, o'zlari mana shu mamlakat uchun jonni berib ishlashdi. To'g'risi, Jahongirda ham juda og'ir bo'ldi. Oxirgi o'yin o'sha 3ta durangdan keyin shunaqangi holat bo'ldiki, Niderlandiyalik raqib durang taklif qildi. Juda ham ayyorlik bilan, lekin Jahongir tavakkal qilib, qo'rqmasdan o'sha texnologiyani to'g'ri hisoblab, men o'ylayman g'alaba qozondik. Juda ham chiroyli o'yin bo'ldi. Hammani tabriklab qolaman. Rahmat. Katta rahmat. Va albatta aytib o'tish kerakki, bu g'alabalarning barchasi yurtimizda shaxmatchilarga, sportchilarga berilayotgan e'tibor, yaratilayotgan sharoitlar va yurtimiz, xususan davlatimiz rahbari tomonidan qabul qilinayotgan bo'layotgan e'tiborning amaldagi bir me'yorimiz. Jarayonlar mana chempionlarimiz bilan barcha mana shu yerdagi insonlar, hindlar axborot vositalari hozir mana suratga tushish jarayonlari. Biz keyingi dasturlarimizda taqdirlash marosimlaridan sizlarni yana tanishtirib boramiz. Hurmatli teletomoshabinlar, hamkasblarimiz ta'kidlab o'tganlaridek, bugun Hindistonning Chennai shahri butun dunyoda shaxmat poytaxti sifatida e'tirof etilyapti va O'zbekiston terma jamoasi vakillari aynan mana shu olimpiadada, butun jahon shaxmat olimpiadasida mutlaq g'oliblikni qo'lga kiritdi. Bu albatta yoshlarga berilayotgan e'tibor, yoshlar siyosatida katta-katta amalga oshirilayotgan islohotlarning natijasi deb biz bemalol ayta olamiz va O'zbekistonning mana shunday jahongiru javohirlari bor ekan, shaxmat borasida biz hech qachon mutlaq g'oliblikni hech kimga bermaymiz va yana bir bor alohida ta'kidlab o'tamiz, mustaqilligimizning 31 yilligiga ayni g'alaba juda ham katta sovg'a bo'ldi deb biz bemalol e'tirof eta olamiz. Shaxmatga qaratilayotgan e'tibor, shaxmatga berilayotgan har tomonlama yuksak bir e'tiborning ayni bir nashidasini biz to'g'ridan-to'g'ri ko'rib turibmiz. Albatta butun xalqimiz, butun yurtdoshlarimiz bu g'alabadan xursand va hurmatli ota-onalar albatta farzandingizning intellektini to'g'ri baholagan holda mana shunday iqtidorlarni kashf eta olsangiz o'z vaqtida mana shunday chempionlar sizning oilangizdan, bizning O'zbekistonimizdan albatta yetishib chiqaveradi. Hurmatli teletomoshabinlar, hurmatli yurtdoshlar, yana bir bor g'alaba muborak bo'lsin. Shaxmat bayrami muborak bo'lsin.